Sasivyapti, sigaret chekkanmisiz? Ay, yo'q, e. So'rabilsam haq kel dedim. Kelin ko'ynak saloniga keldik. Qayerdan bilding? Barmoqlaringiz o'rtasi ochuq. Mana. Vau, zo'r ekan. Bizni kutgan kunlar keldi. Qizlar, men keldim. Sen borib tanlurga hozir boraman. Yaxshimisiz, kuyov bola? Ye, tinchmisan Nargiz? Cho'tkiyman. Ya, oldin cho'tki eding, hozir cho'tki emassan. G'ulom aka, yuring birga tanlaylik. Ha, bo'lajak turmush o'rtoqlarimmi deyman. Shunaqa. Assalom, tabriklayman, boshingizga baxt qo'ng'izi qo'nibdi. Kim bu? Ahamiyat berma, oldin gaplashgan qizim. Menga o'tmishingiz qiziq emas. Assalom, ishoning, bu bolani menga kelajagi ham qiziq emas. Ko'ngil yoqdimi? Zo'r ekan. Jon, suv olib kelib berishsinmi? Past yigitdek suv ham olib kelib bermagandir. Kerak emas o'qitilgan suvlaring. G'ulom aka, qarang, men qatordagilar bo'ladimi? Sizlar naryoq qatorlardan ko'raveringlar, qurbi yetmaydi yigitchingiz bu qatorlarga. Sen aralashma. Yoqyaptimi? Uydagilarni qiynalib qolishmaydimi? Bilmadim. Ha, deng yaxshi topalar. Tanlanib bo'yini. Vau, bo'yningizdagi asal ekan. Yerdan topganmisiz? G'ulom aka, olib berganlar. Ha, siz ham rasxod qilasizmi? Qilaman, faqat yaxshi narsalarga. Mana bunga nima deysan? Vkus ham o'li tug'ilganda o'lsin. To'g'ri. Bo'lmasa sen bilan gaplasharmidim? Vau! Nah! Vau, umuman yarashmabdi. Rostdan yarashmabdimi G'ulom aka? Ey, ahamiyat berma, zo'r turibdi. Qayerdan topgansiz bu qo'yni? Har holda seni topgan joyimdan emas. Ozgina qoningizni tortayimchi, semizsiz, ikki qatmas.